Xo'p, akalarim, yana yengilliklarimizni olib kelib qo'ydik-ku. Soatimiz 17:45, 8-mart. Akalarim, 159 ming so'mlik krossovkalarimizda yana yengilliklar keldi. Har doim ham bir xil bo'lmayapti, sezasizlar. Har gal akalar har xil modellarimiz chiqyapti. Qaranglar. Bu modelimiz Uncloud, bu yog'i Nike bo'ladi. Hozir birma-bir ko'rsataman. Videoni ko'rishinglar bilan сразу kelinglar, akalar. Tez tugab ketyapti. Bu krossovkalarimizni qaranglar, mana ko'rinishi. Расцветка lari bilan, akalarim, har xilidan olib kelib qo'yganmiz. Tanlashingiz uchun assortiment juda ham ko'p kelyapti. Buni ko'ringlar, akalar. Hammasinin narxi 159 ming so'm. Akalarim, foydalanib qolish kerak. Bunaqa narx internet olamida yo'q, akalar mana. Ko'k rangi xohlasanglar. Серый rangi bor mana. Yana qora rangi. Xo'p, bu уже Uncloud ekan, mana ko'rishinglar mumkin. Akalar, 159 ming so'mga manimcha zo'r narx, to'g'rimi? Foydalanib qolinglar. Yaqin o'rtog'inglarga ham jo'natib qo'yinglar bu videoni. Hamma foydalanib qolish kerak. Akalar, bunaqa narx bor, har doim ham bo'lmaydi. Xohlasanglar, mana oppoq ranglari ham bor. Ko'rsanglar bo'ladi. Qop qora deysizlarmi? Qoralari ham bor. Сеточный havo o'tkazadi. Серый deysizlar, mana. Серый ranglarida ham bor. Ranglari bor, juda ham ko'p, akalar, bu safar. Va xohlasa modellari ham juda ham chiroyli, mana ko'rishinglar mumkin. Har xilidan olib kelib qo'yganmiz, akalar, tanlashinglar uchun. Qop qora varianti, сетка sida farqi bor. Mana bunisini ham bitta ko'ringlar, akalar. Juda ham chiroyli, o'zimga ham yoqib turibdi. Model juda ham chiroyli ekan. Qaranglar. Akalar, xullas, 159 ming so'mdan bu krossovkalarimizni hammasi foydalanib qolinglar, sonlar cheklangan. Videoni ko'ryapsizlarmi? Сразу kelinglar, xarid qilishga ulgurib qolasiz. Akalarim, bunaqalar faqat Manhattan do'konlarida. Krossovkalar 159 ming.